Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan xonim yoki xulon taomini tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 1 stakan suv, 1 qoshiqcha tuz. Yaxshilab aralashtiramiz va keraklicha un solib, qattiqqina xamir qoramiz. Unimizni albatta elab olishimiz kerak. Shunda xamirimiz yana ham yaxshi bo'ladi. Mana qattiqqina xamir qorib oldik. Endi buni o'rab tindirishga qo'yib qo'yamiz. Xamirimiz tingunga qadar ovqatimizni ichiga solinadigan mahsulotlarimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga go'sht, kartoshka, piyoz, sabzi tabga ko'ra ziravorlar kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda go'shtimizni mayda to'g'rab olamiz. Keyin qolgan hamma mahsulotlarimizni mayda kubik shaklida to'g'rab olamiz. Eng oxirida kartoshkamizni maydalab olamiz, chunki kartoshka qorayib qolishi mumkin. Shuning uchun eng oxirida kartoshkani maydalab olamiz va idishimizga solib yaxshilab hammasini aralashtiramiz. Tabga ko'ra ziravorlar, ko'katni solib ham yaxshilab aralashtiramiz. Menda go'sht yog'siz bo'lganligi uchun 2 qoshiq oddiy o'simlik yog'i ishlatdim. Shu hamma mahsulotlarimiz ichiga solib yaxshilab aralashtirdim. Endi ustini yopib, bir chetga olib qo'yamiz. Bu arada xamirimiz ham yaxshilab tindi. Endi xamirimizni yoyishni boshlaymiz. Men 2 list xonim qildim, shuning uchun xamirimizni 2 ga bo'lib oldim va yupqa yoydim. Yoyilgan xamirimiz ustiga oddiy salat yog'i solib, hamma joyiga bir xil qilib surib chiqamiz. Ovqatimiz yana ham mazali bo'ladi agar xamirimizni yog'lab olsak. Endi tayyor ichiga solinadigan mahsulotlarimizni 2 ga bo'lib olamiz va yarmini birinchi xamirimizning ustiga solib, bir tekisda yoyib chiqamiz. Mana yoyib oldik. Hamma joyga bir xil tekishi kerak hamma narsalari. Endi rulet shaklida o'rashni boshlaymiz. Zich qilib o'ramaymiz, yengil-yengil o'rab olamiz. Oralariga havolari qolishi kerak, shunda hamma joyga issiqlik barobar tegib yaxshi pishadi. Endi ikkala tomonni bosib qo'yamiz, suvlari chiqib ketmasligi uchun. Va yog'langan mantiq qozonimizga joylashtirib olamiz. Mana joylashtirib oldik. Bu birinchisi, ikkinchisini ham shunday yoyib olib, mantiq qozonimizga joylashtiramiz. Suvimiz gazda qaynab turibdi. Mantiq qozonimizni gazga qo'yib, 45 minutda baland olovda pishiramiz. Ovqatimiz pishgunga qadar xonim bilan yeyishli bo'ladigan sousini tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 1 dona pomidor, 1 dona piyoz, 2 qoshiq tomat pastasi kerak bo'ladi. Pomidorimizni qirg'ichdan o'tkazib olamiz, piyozimizni mayda to'g'rab olamiz va endi qovurishni boshlaymiz. Tovamizga ozgina yog' solamiz va piyozni yaxshilab qovuramiz. Tilla rang bo'lguncha qovurishimiz kerak. Mana bizga yetarli darajada qizardi. Endi tomat pastasini solib 1-2 minut qovuramiz. Tomat pastasidan keyin qirg'ichdan chiqarilgan pomidorni ham solib qovuramiz. Agar pomidor bo'lmasa, solish shart emas. Tabga ko'ra tuz, ziravorlar solishingiz mumkin. Endi yarim stakan suv solib 15-20 minutga o'rta olovda dimlab pishirib olamiz. Mana oradan 20 minut vaqt o'tdi, ancha quyuqlashib qoldi. Endi 2 dona qirg'ichdan o'tkazilgan sarimsoq,
maydalangan ko'katlar, tabga ko'ra tuz va ziravorlar, achchiq xohlovchilar esa achchiq qalampir kukunidan ishlatishi mumkin solib, hammasini yaxshilab aralashtiramiz va gazni o'chirib dimlab qo'yamiz. Mana sizlar, xonimimiz ham tayyor bo'ldi, sousimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek juda ham mazali va chiroyli taom bo'ladi. Hammaga birdek yoqadigan taom. Albatta tayyorlab ko'ring. Ovqatimiz yoqqan bo'lsa like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolargacha sog' omon bo'ling.